Assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugun birgalikda tayyorlanamiz. Menga dvoyka kerak bugun, chunki menga udobniy bo'lish kerak. Chunki qizlar bilan toqqa ketyapmiz. Hozir maza qilib skuter uchib kelaman. Xo'p, mana mana shunaqa bizda dvoyka bo'ldi. Men futbolkani o'zi ancha oldin olgan edim. Mana shu shalvarimga zo'r keldi. Shunga shuni kiydim. Xo'p, oyoq kiyimni tanlashga rosa qiynaldim. Kelasidan bittasini kiyib ketaman menimcha. Ko'ramiz. Qaysi biri yoqsa o'shani kiyib ketaman. Hozir qizlar kelsin, ulardan ham so'rayman. Qizlar, bugun juda ham qisqa bo'ldi. Hammaga xayr, yana gaplashamiz. Assalomu alaykum qizlarjonlar. Mana shu kepkamni ham taqib oldim. Maslab zo'r tushdi ustimdagiga. Nigor konkok qiz bo'ldi. Men yetib keldim. Chotki turibdi. Qarang. Da. Bizlar уже Arbatga yetib keldik bochkaga. Hop, qizlar bilan bitta ovqatlanib olamiz. Yaxshilab. Keyin ketdik. Keyin skuterga. Ha, Nigora pedi. Manja ketib pedi. Ikkita poti. Ikkita poti. Biz hozir skuter uchadigan joyga, piramidaga tushdik. Lekin oilaviy kelish muvaffaqiyat bermayman. Oilaviymi, boshqami, kishi boshiga 150 mingdan to'layapti. Bu yerda cho'milsanglar, cho'milmasanglar farqi yo'q ekan, 150 ming to'layapti. Shunga bitta dacha olib qo'yib, o'sha yerda maza qildim, olgan yaxshiroq. Chembutga kelganda, chunki pastda tapchani pulli ekan, bitta anu zonchiklari pulli emas ekan. Shunaqa. Endi bosh og'rig'ini aytaymi? Mana bu qo'linglarga mana qanaqa narsa berar ekanda yashil. O'sha narsa tushib qolsa, agar yo'qotib qo'ysanglar, suvga yetib bora olmas ekansizlar. Bunaqa tomoni ham bor ekan. Shunaqa. Sal bosh og'riroq qildi shu joyini. To'lab kirgandan keyin mana buning keragi yo'q edi lekin. Ko'ramiz, qani yo'llarni ham ko'rsataman. Hozir pastga tusha olinglar to'liq. Lekin hamma xuddi plyajda yurgandek bemalol yurishibdi. Juda atkrivenni bo'lib ketibdi. O'rtoqlar, qaysi toychoqni tanlaymiz? Qaysi birni uchamiz? O'zgarib ketibdi, men uchadiganlarim yo'q ekan bu yerda. Menimcha ular orqa tarafda shekilli. Hozir tanlaymiz. 18 ni olib, jonini chiqaramiz bularni. Kiyimimga mos toychoqni tanlab oldim. Bollar shunaqa muomila yo'q. Suv olgani borsang, suv olayotgan joyingdagi anu absolyut ayolli o'zida muomila yo'q. Olsangiz oling, olmasangiz bir bolalar, gapir bo'lmayapti. To'g'ri gapirsang ham yomonsan, noto'g'ri gapirsang ham yomonsan. Eng qizig'i jahlim chiqib ketgani, shuncha pul to'lab kelding bo'ldi, maza qilsam. Hech qanaqa nima deydi, kelganlarga hech qanaqa bir zo'r anaqa yo'q-da, absolyut yo'q-da. Borsin, skuterchilar mashinaga o'tirib olishgan, ani уже hech kim muomala qilmayapti. Hamma o'zidan ketib qolgan, men jinni bo'lib qoldim, neujeli shu anaqa piramida shunaqa bo'lib ketgan bo'lsa deb men shokdaman. Shunaqa zo'r insonlar bo'lardi, bu yerda skuterda o'tirishardi. Muomalasi vobshe gap yo'q edi-da. Senim, senim kelinglar, kelinglar uchastam anim. Anaqa, men buni chiqib, men anaqa bo'lsam, anaqa, men qanaqa, men bu anaqa deb so'rasanglar ko'rmayapman, hammalik. Shoninglar, kelinglar, o'zingizlar ko'rasizlar shu muomalani. Biz shu yoqamiz o'sha, u bizga yoqmadi, biz sekin o'sha ketyapmiz o'zi.
Majbur skuter uçgani keldik. Uçtim bo'ldi uje. Ani muomilaga, ani madaniyatga. Shuk tamam prosta. Bilmadim, sizlar o'zingizlar bir kelib ko'rishingiz kerak bo'ldi. Kashmar, lekin kelishinglar maslahat bermayman umuman. Arzimaydi. Shuncha pul to'lab kelganingizga vobshe arzimaydi.